do'stlar va qahramonlar rim imperiyasi barcha joylarni bosib olgan edi shuningdek misrdagi vatanim iskandariya shahrini ham o'sha paytlarda meni maki deb chaqirishar edi shahrimiz sarguzashtlarga to'la edi hokim yahudiyadagi isyonchilarning yoyilib ketishidan qo'rqib yahudiy va masihiylarni yo'q qilishni buyuradi men va do'stlarim esa taslim bo'lmadik xalqimiz qahramonlari haqida hikoyalar aytib tez orada biz ham qahramonlarga aylandik حقیقی قهرمانلر ها ها دارو از آنی آبی آه پایل ها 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 ahvoling qanday sovuq holman sovuq demak tuzalyapsan agar rimliklar biz ekanimizni bilib qolishsa dada majbur edik ular axir ozodlik kurashchilari-ku. endi ular ikkalasi ham kuchga to'ldi xorunning ismasi tushdi u o'ziga keldi rahmat sizga minnatdorman maki parchin keldi parchin sen bu yerda nima qilyapsan quloq soling <Sessizlik> barchangiz chandig'i bor do'stingiz va uning uning ukasi ular haqiqiy o'g'rilar ekan yo'q parchin bu yolg'on ular o'g'rilar emas ular ular bizning do'stlarimiz ular rostdan ham o'g'rilar biri yarador boshqasida esa chandig'i bor ular karvonni omargan ularni bruto delta mahallasigacha quvib kelgan parchin bunga ishonish qiyin ha to'g'ri qarang bu saroydan xaltada taqinchoqlar bor dadamning kumushi ham shu yerda va juda sifatli kumush ekan ahmoqlik qilmanglar Minga afsus maki ozodchilar emish ha g'irt yolg'onchilar ekansiz parchin to'xta <smart noise> qo'yvor meni sen bizni bu shahardan olib chiqasan shuning uchun seni mayman. larni bog'lab do'kondagi kumushlarni aravaga yuklaymiz keyin bizning qadrdon rimlik do'stimiz Parchin bizni shahardan olib chiqadi tezroq tezroq bizni aldaganingga ishona olmayapman isyonchi ekanimizga ishonganingga men ham ishonmayapman. Ha-ha, sen va men bir xilmas. hoy jimtir ku menga shuncha vaqtni bekorga ketkazding shundaymi afsusda bo'lsang kerak diana sizga hech narsa bo'lmadimi menda hammasi yaxshi faraz qil uning xotini men bilan urushmoqchi bo'ldi sen unga nima qilding o'zingni bos qo'lidan eski ko'zani parchalash keldi xolos o'tkir parchalar qizlar faqat pastga qaramang agar pastga qaramasangiz hammasi yaxshi bo'ladi pastga qarashing kerak edi janobim elchinning jahli chiqmadimi uning qabulini rasvo qilib shohni haqoratlagan o'g'rilarni aytyapman o'shalarni jahli yo'q aslo jahli chiqmadi u endi maslahatchi lavozimini o'zining amakivachchasi ekstusga berib beorishga bahona topdi o, qilip, o, o, o yende, oh, bu achinarliku o'sha lavozimga umid qilayotgan edingiz-ku. kim bo'l? o'sha o'g'rilarni tuta olmaganing menga qimmatga tushgani uchun ularni hibsga oldim deganing yaxshi bo'lar edi xo'sh unday emas men mudhesh bu, bu o'sha delta mahallasidagi yaramaslar bu bag'ishlash bayramini moy bilan va chiroqlar bilan nishonlashlari bizlarga umuman qarshi narsadir unda moy do'konlarini yop Ah. bu haqda o'ylab ko'r hamma do'konlarni yop uh, xo'p bo'ladi yo'l yo'lakay shahar darvozalarini ham yop u o'g'rilar va ularning yordamchilari shaharni tark etmasin. Yoplaring, do'konlarni yoping hokim tiberiyning buyrug'i yoplaring yoplaring bu hokimning buyrug'i eshiklarni tezroq yop nimalar bo'lyapti rimliklar do'konlarni yap yopishyapti undan battar ular bu yerdagi hamma joylarni bekitishyapti nima bayramimizni buzishmoqchimi darvozagacham uzoqmi yana ozgina qoldi kechikdik darvoza yopiq yana darvozalar bo'lish kerak shundaymi barchasi yopilgan hatto men ham sizlarga yordam bera olmayman. chiqish yo'llari umuman yo'q chiqish yo'lini topasan tushundingmi menga qara zo'r bo'lsang unda borib ular bilan urushib chiqib ketmaymizmi menda qayiq bor mashal yoniga borib o'shani ola qolinglar o'sha yerga qayda. bizda qayiq bormi maki senda doim ehtiyot yo'li bo'lish kerak janobim yaxshi xabar keldi ularni ushladingmi yo'q ular, ular g'oyib bo'lgan ko'rinadi lekin mening aqlim juda ko'pda yo'g'e bu haqda hech bilmabmanda ayg'oqchilarim isyonchilar haqida xabar berishdi isyonchilar ularni ushlasak edi men elchining hurmatiga sazovor bo'lgan bo'lar edim ha janob ular kechasi suzib kelar ekan yaxshi ular qayiqlarini baliqchilarning orasida yashirar ekan <coughs> ammo bu 200 ta qayiq degani mudhish barchasini tekshirish uchun bu yerdan kritgacha bo'lgan hamma askarlarim ham yetmaydi ha janobim gapingiz to'g'ri yoki mash'al chirog'ini o'chirib tashlashimiz kerak lekin janobim agar mash'al chiroqlari o'chib qolsa qayiqlar qoyaga duch kelib cho'kib ketadilar yuzlab odamlar cho'kib ketadi isyonchilar bilan birga ashalni o'chir tezdasen chindan ham ular bilan urushmoqchimiding ha sizlar ham agar qo'rqoq bo'lmaganingizda qo'rqoq rimliklarning soni juda ko'p maki urusha olmaysan bilasanmi agar ishonching bo'lsa ularning soni hech narsani anglatmaydi xalqimiz ham yahudiyaga kelganda shunday edi sahrodan kelgan bosqinchilar qishloqlarimizga hujum qildi millionliklarning soni mingdan oshiq bo'lgan xalqimizda umuman umid yo'q edi omon qolganlar esa tog'larga chiqib g'orlarda yashirindilar ularning orasida gidon degan odam ham bor edi gidon o'z oilasida eng kichik farzand bo'lgan bir kuni un qilish uchun u bo'shoqlarni yanchayotgan edi shunda uning oldida bir kishi paydo bo'ldi ey dov yurak jangchi xudo sen bilan birgadir agar xudo biz bilan birga bo'lsa nima uchun bu kulfatlar boshimizga tushyapti qani bo'l borib xalqingni ozod qil qanday qilib men hech kimman xudoning o'zi senga yordam beradi gidon buni amalga oshirishga ishonmasdi lekin oxiri ishondi midonliklar ustidan g'alaba qozonish uchun u atigi 300 kishini tanladi menga qarang chotirlar atrofiga yoyiling burg'uni chalganimda men qilgandek qilib mashallarni ko'taringlar xudoyimiz va giromitiz orad gidon va uning odamlarini ishga solib midyonliklarni ko'pchilik bo'lishiga qaramay sarosimaga tushirib qo'rqitib yubordi shunda ular bir, bir birlarini o'ldira boshladilar burg'unlarni eshitmayapmanku uni quloq bilan emas yurak bilan eshitishing kerak qarang ana mashal qayiq to'g'rimizda nima baliqchilarning qayiqlarini cho'ktiramizmi albatta bu bo, buyruq baliqni yaxshi ko'raman mayda qiltanog'i boridan tashqari ular tomoqqa tiqiladi va odam <laughs> ha bo'ldi hayda mashal oldiga qayiqlardan oldin yetib borishimiz kerak o'sha yerda Ho, oh, toshlar tagida yana bir narsa borib mashalchiga biroz pora berishingiz kerak bo'ladi pora berish nima uchun agar bermasang u askarlarga xabar beradi suzib ketmaslingizdan oldin qo'lga tushasizlar juda yaxshida unga sening kumushingdan pora beraman tushundingmi u sendan pora olmaydi u faqat menga ishonadi yoki yoki dianaga yaxshi qani ketdik qizlarni ham olib ket bu yerda ulardan foyda yo'q shomoil unday qilmaylik qo'rqma va xavotir ham olma iloji bo'lishi bilan qochinglar qo'lga tushib qolsam o'g'rilik hayotim tugashi aniq ukang bilan qanday qilib o'g'irlik yo'liga kirib ketdingizlar hokimning odamlari ota onamizni o'ldirib biz bechoralarni barchasidan mahrum qildi bizdek kambag'al bo'lsang hech qanday umid yo'q yo'q aslo unday emas yahudiyaning kambag'allari haqida hikoya bilaman bu narsa tug'ilishimdan ancha oldin sodir bo'lgan shoh hammani ro'yxatdan o'tish haqida buyruq beradi ona shahringga borib ro'yxatdan o'tishing kerak edi ikkita kambag'al yusuf va uning xotini maryam uzoq yo'l yurib yusuf tug'ilgan baytlahm shahriga borishi kerak edi maryam yaqin orada tug'ishi kerak edi lekin shunda ham ular yo'lga tushdilar ular oilasini qidirdi lekin u yerga yetib borganlarida ularga tunash uchun joy topilmadi shunda ular molxonada joylashdilar o'sha şey kecha maryam o'g'il tug'di o'sha şey zahoti chaqaloqni yo'rgaklab qo'yishdi o'sha şey payt cho'ponlar qo'ylarni tepalikda boqayotgan edilar ular ont ichib osmondan ovoz kelib ular bilan gaplashgani haqida aytishdi işte. ovoz ularga qo'rqmanglar sizlar uchun xushxabar olib keldim bugun najotkor tug'ildi u rabbimiz masihdir u shaharda uni kimligini bilasiz oxurda yotgan chaqaloqni topasizlar dedi so'ng samodan hamdu sano yangradi xudoga sharaflar bo'lsin bandalariga tinchlik kelsin ular hayratda edilar hech kim kambag'al cho'ponlarni mensimas edi ularni odam o'rnida ko'rishmas edi lekin birinchi bo'lib xushxabar aynan ularga aytildi bunga ular ishona olmadilar cho'ponlar bo'lgan voqeani yusuf bilan maryamga aytib berdilar bu gaplarni eshitgan barcha hayratga tushdi lekin maryam hech narsa demadi eshitganlari haqida o'ylab buning ma'nosi haqida ko'p fikr qildi keyin odat bo'yicha maryam bilan yusuf chaqaloqni ma'batga olib bordilar chaqaloq uchun shukr bildirish maqsadida ular ikki qushni qurbonlik uchun olib kelishadi xudojo'y xanna bilan shimon butun dunyoga umid beradigan belgi kelishi uchun ibodat qilishgan edi kambag'allar uchun va boylar uchun ham shimon chaqaloqni qo'liga olib maryam va yusufga butun umr izlagan belgini ko'rganini aytadi endi u baxtiyor odamdek o'lishi ekanini aytdi bu chaqaloq odamzod uchun yangi yo'lning belgisi ekanini u bilar edi barchaga hatto kambag'al va boshpanasizlarga nima yangi yo'l qanday yashash yo'li zulmatda umidsiz hayot kechirish yoki ya nurda yashash ashalchi eng yuqori qavatda joylashgan eh mayli qani ketdik yetib keldikmi ha salim yetib keldik biz birinchi kiramiz u seni tanimaydi yordaming kerak a yordam <laughs> tomas mana senga ikkita de kumush tanga sendan iltimos u odamni bu yerga kirgizma bu yerdan yana qanday qilib chiqib ketishimiz mumkin arqon bor yo'q yo'q yana arqonmi boshqa yo'l yo'qmi bor agar qanotlaring bo'lsa boshladim qizlar esingizda bo'lsin pastga qaramang niga kiring tezroq bo'ling u kelyapti aravaga sakranglar tezroq demak tepaga chiqib olov ustiga qum sepsak bo'lgani shunda mashal o'chadi bon bu oson qochlarin tezda u mudhish edi bu yerda nima qilyapti kim bilsin u bizni ko'rmasin oson dedingmi <coughs> hoy oh, u o'g'rilarning oh, biriku Qolib, tolib horin kelyapman maki aravaga chop tezroq qo'ya qol hokim buyruq bergan chiroqlarni o'chirishimiz kerak esingdami ha ha chiroqni o'chiring buncha cho'zilmasang o'ljamiz qani shamuil hammasi yaxshimi juda yaxshida kumushimizni olib kelibsanda mashal mashal o'chdi qoyalarni endi ko'ra olmaymiz axir ular cho'kib ketadi nima nima bo'ldi bilmayman bir nima qilishimiz kerak dada tezroq menga yordamingiz kerak da bizga olov kerak <gülüşmeler> mana rimliklar bilan shuncha urishdik. endi esa cho'kib o'lamiz qara yangi chiroq Ha, chiroqlarga qara chiroqlarga qaran chiroqlar qutqarildik bu bayramning eng katta mashaliku hoy xolib tezroq askarlar tushib kelmasidan oldin kumushni olib suzib ketaylik Qorun, yo'q biz ketamiz O'lchamiz esa qoladi xolib nega gapingga kirishim kerak ekan chunki men sening akangman ular esa hayotingni saqlab qoldi xo'sh ketdikmi yo qolasanmi xolib Qorun, bu safar yaxshi ish qildingiz umid qilaman qayerga bormang ko'prog'ini qilasiz ha shomoil harakat qilamiz yaxshi qoling va katta rahmat